Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahnozaxon opa va Muzaffarjon tog'a sizlar bilan bog'landikmi? Ha, ha. Opajonim, salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Sizlar? Doim omon bo'ling. Ayni daqiqalarda Yurakdan xatlar kanalidan bezovta qilayapmiz. Men olib boruvchi Gulsanamxon bo'laman. Opajon, bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Voy, rahmat. Ilohim bugungidek xursandchilik kunlarini ko'pini ko'rish sizga doim nasib qilsin. Aslo dard ko'rmasdan doimo shodon yuring. Aytganingiz kelsin. Tug'ilgan kuningiz munosabati bilan siz uchun ajoyib dilnoma, chiroyli tabriklar yig'ilgan. Ha, Bizni eshitishga vaqtingiz bormi? Bor, bor. Rahmat, onajonim. Keling unda birgalikda taxmin qilib ko'ramiz. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi tug'ilgan kuningizni qutlab, siz uchun chiroyli dil izhorlarini yo'llagan inson yaqinlaringizdan kim bo'lishi mumkin? Kim deb taxmin qila olasiz? Hasanboy shekilli. Hasanboymi? Albatta, onajonim, to'g'ri topdingiz. Oila a'zolaringizdan sizning farzandlaringiz Mirzohidjon va Hosiyatxon, Asilbek va Mavludaxon, eng asosiy tabriklovchi sifatida o'g'lingiz Hasanboy va bo'lajak keliningiz Muxtasarxon sizga o'zini dil izhorlari bor. O'qib bersam maylimi, eshitasizmi? Ha. Bugun shodiyona, bugun tantana. Bugun men kutgan eng yaxshi sana. Bugun mendan baxtli odam yo'q yana. Tavallud ayyomingiz muborak ona. Jon onam, so'zlasam so'zlarim yetmas, meni hech kim sizdek baxtiyor etmas. Allohim menga bergan tuhfa bir dona. Tavallud ayyomingiz muborak ona. Assalomu alaykum o'zimning mehribonim. Jondan azizim, jonajonim, eng qadrligim, eng kerakligim. Sizni bugungi tug'ilgan kuningiz, yangi yoshingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Allohim umringizni uzoq, joningizni salomat qilsin. Ilohim bu olamdagi hamma baxtlar sizga baxshida bo'lsin. Hech qachon bu hayotda dard g'am ko'rmang mehribonim. Bizlarni baxt kamolimizni ko'rmoqlik doimo nasib qilsin. O'zingiz aytingchi, qani yolg'on? Dunyo tashvishlari tugagan qachon? O'ylamang, qayg'urmang, o'ylab har jonni. Menga ko'p keraksiz hali onajon. Hali aytilmagan duolar bisyor. Intilib yashayman faqat siz tomon. Sizga tugab bitmas ehtiyojim bor. Menga ko'p keraksiz hali onajon. Tolmang tanangizda o'zim bo'lay kuch. Siz bor tayanchim bor hali onajon. Menga ko'p keraksiz hali onajon. Mana shunday go'zal she'rlar ham siz uchun ekan onajonim. Voy, rahmat, jonim sog' bo'lsin. Bugun uylaringizda qo'shaloq bayram ekan, tog'ajonimizni ham tavallud ayyomlari ekan. Agar yoningizda bo'lsa, 5 daqiqaga berib tura olasizmi? Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Muzaffarjon tog'a, siz bilan bog'landikmi? Tog'ajonim, salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat. Sizga chiroyli dil izhorlar bor. O'qib bersam maylimi, eshitasizmi? Eshitaman. Albatta farzandlaringiz Hasanboy va bo'lajak keliningiz Muxtasarxon tomonidan biz uchun qadrli bo'lgan aziz otajon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklab, sizga dunyodagi barcha eng ezgu tilaklarimizni baxshida qilamiz. Siz bizning suyangan tog'imiz va hayotimiz tirgagisiz. Sizga mustahkam sog'lik, omad, baxt va hayotingiz quvonchli onlarga to'la bo'lishini tilab qolamiz. Barcha kunlaringiz xayrli bo'lsin. Yana bir bor payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar. Bugun sizni shirin orzular yana bir bor bag'riga chorlar. Aytadurlar turfa qutlovlar, umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila tug'ilgan kuningiz Muborak bo'lsin. Rahmat. Niyat qiling yomon bo'lmasin. Orzu qiling armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta, Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado, aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Yana bir bor payg'ambarimizga ummat bo'lgan kunlaringiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Rahmat. Farzandlaringizga o'zingizni dil izhorlaringiz bo'lsa, bizning kanalimiz orqali yetkazishingiz mumkin. Baxtli bo'lsin ikkovi. Ilohim aytganingiz kelsin. Baxtli bo'lsin. Rahmat samimiy tilaklar uchun. Yana bir bor tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Xo'p, rahmat. Rahmat, rahmat. Davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Judo bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Gar kechiksang kutib ostonani teshgay ular ko'zi. Ular ketganda bu yangilik qizlar ostonang topilmaydi. Unutma avvalo ota onang holini so'ramoqni. Judo bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Judo bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Judo bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi.